Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti Britaniyada Oxford va Cambridge universitetlari bilan bir darajada turuvchi London School of Economics bilan hamkorlik memorandumi imzoladi. Universitet 2021-yilning sentyabr oyidan London universiteti ta'lim dasturi asosida Toshkentda ta'lim berishni maqsad qilgan. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti talablari o'ta qat'iy bo'lgan Britaniyaning nufuzli oliy ta'lim muassasasi sertifikatini ola oladimi? Buyuk Britaniyaning Halt xalqaro biznes maktabi dotsenti, London School of Economics o'qituvchisi, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida xorijiy maslahatchi va ekspert lavozimida faoliyat ko'rsatayotgan Hamid Ergashevga shu va boshqa savollarni berdik. Avvalambor, bu memorandumning tuzilishi o'quv yo'nalishida katta ahamiyatga ega. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti va London School of Economics, ya'ni London iqtisodiyot universiteti o'rtasida hamkorlik maqsadida tuzilgan bu memorandum kelajakda London universiteti va Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti tomonidan qo'shma dastur ishlab chiqishga rejalashtirilgan bakalavr yo'nalishlarida qo'shma dastur ochiladi. Hamid aka, umuman London iqtisodiyot universiteti haqida tomoshabinlarga biroz ma'lumot bersangiz, ya'ni nima uchun aynan mana shu universitet tanlandi va buning nufuzi qanday dunyoda bu universitetning? Bu juda ham o'rinli savol. London iqtisodiyot universiteti, siz aytib o'tganingizdek, Times Higher Education xalqaro reytingda 27-chi o'rinni egallab turibdi. Qolaversa, QS Ranking reytingida ijtimoiy fanlar va menejment bo'yicha dunyoda 2-chi o'rin va bizaga xos bo'lgan buxgalteriya va moliya yo'nalishida dunyoda 4-chi o'rinni egallab turibdi. Ya'ni bu universitet bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgandan keyin, sodda til bilan aytadigan bo'lsak, ta'lim tizimi qanday bo'ladi? Ya'ni bu mana shu universitetning diplomi beriladimi yoki bu tarkibiga kiruvchi bo'lgan London universitetining diplomi beriladimi? Buni tartibi qanday bo'ladi? Bu qo'shma dasturni qaraydigan bo'lsak, talabalar ikkita diplomga ega bo'lishadi. Birinchidan Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti diplomini qo'lga kiritishadi. Ikkinchidan London universiteti, ya'ni University of London diplomini ham qo'lga kiritishadi. Butun o'qitish jarayoni to'liq ingliz tilida bo'lib, har bir fan, har bir material, har bir imtihon London iqtisodiyot universiteti tomonidan tayyorlanadi. Bu degani, bu o'qish jarayonida shaffoflik va sifatni talabalarga yetkazib bergan bo'lamiz. London universitetini qaraydigan bo'lsak, London universiteti juda nufuzli universitet bo'lib, federatsiya sifatida ichida eng yirik 17 ta universitetni Angliyada ichida qamrab oladi. Shu 17 ta universitetni ichida London iqtisodiyot universiteti ham bor. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, London iqtisodiyot universiteti dunyoning barcha davlatlarda, barcha universitetlarda o'zining qo'shma dasturi yo'q. Federatsiya University of London, ya'ni London universiteti federatsiya a'zosi bo'lganligi uchun o'zining tashqi dasturlarini London universitet tomonidan tashkil etib. Hozir O'zbekistonda ko'plab mana shunday qo'shma loyihalar, dasturlar faoliyat yuritishni boshlagan, o'zining filiallarini ochib boshlagan hozir turli universitetlar O'zbekistonda. Buning farqi nimada? Ya'ni misol uchun shu paytgacha hozir mana shunday nufuzli bo'lgan universitet ta'lim tizimi hozirgacha kirib kelganmidi yoki bu birinchi bo'lyaptimi? Shuni aytib o'tish kerak. London universiteti dunyoda, masalan, Nobel laureati iqtisodchilarni ishlab yetishtirib chiqishni yo'lga qo'yib, bir tomondan dunyoda buxgalteriya va moliya tomonidan tan olingan. O'sha uchun ham QS ranking reytingida 4-chi o'rinni egallab turibdi. Bu qo'shma dasturni biz amalga oshirib bilsak, xudo xohlasa, bu talabalarga nima beradi? London iqtisodiyot universitetida beriladigan ta'lim sifatini O'zbekistonda birinchi marta olib kirgan bo'lamiz. Ya'ni bizning talabalar nafaqat ingliz tilida o'qishadi, lekin o'rgangan bilimi jahon reytingida javob beradigan darajada bo'ladi. Bu talabalar birinchidan juda sifatli bilimga ega bo'lishadi, ikkinchidan shu
to'rt yillik o'quv jarayonida yoz ta'tillarida London iqtisodiyot universitetiga kelib London professorlari tomonidan kurslarini o'qishga imkon yaratiladi. Uchinchidan London universiteti diplomini qo'lga kiritib kelajakda bozorga bilim jihatdan tayyor bo'lishadi. 2021 yildan boshlab rejalashtirilyapti yangi o'quv yilidan bu qo'shma loyiha ish boshlashi. Hozir jarayon qanday ketyapti? Ya'ni memorandum imzolanganligi hamkorlik memorandumi. Bu cho'ntagimizda endi bu universitet ochiladi O'zbekistonda qo'shma loyiha sentyabrdan to'liq ish boshlaydi deganini anglatadimi yoki buni ortida bir boshqa mashaqqatlar, mehnatlar ham bormi? Albatta, hamkorlik memorandumi Davlat iqtisodiyoti universiteti va London iqtisodiyoti universiteti tuzilgani juda yaxshi. Lekin oldimizda hozir mashaqqatli ish turibdi. Bu mashaqqatli ish 3 etapdan iborat. London iqtisodiyot universiteti o'quv markazini ochishdan oldin universitetni sinchiklab tekshirish kerak. Haqiqatan bu juda kuchli universitetmi? Bularda haqiqatan ham kuchli bilimga ega bo'lgan professorlar ishlashadimi? Biz bilan bir qatorda hamkor bo'lishi mumkinmi degan savollarga javob berilishi kerak. Bu bosqich 3 bosqichdan iborat. Birinchi bosqich London iqtisodiyot universiteti rahbariyati butun berilgan hujjatlarni tekshirib chiqarishadi. Ikkinchi bosqich London universiteti rahbariyati tekshirib chiqib hamma berilgan hujjatlarni ular ham shu xulosaga kelishi kerak. Uchinchi bosqich eng muhim bosqich bu London universiteti tarkibidagi 17 ta yirik universitet rahbarlari shu programmani ma'qullashi kerak. Faqatgina shunda qo'shma dastur ochilishi mumkin. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida rahbariyat tomonidan to'liq ko'mak berilyapti. Ya'ni Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida rektorimiz Qo'ngrotbay aka Sharipov va prorektorimiz Mansur aka Eshevlar tomonidan butun ishchi guruhi tuzilgan. U ishchi guruhda 20 ortiq eng salohiyatli, bilimli odamlar shu loyihada faoliyat ko'rsatib kelishyapti 2-3 oydan 2-3 oy mobaynida. Nima deb o'ylaysiz, bu talablarga, ya'ni London iqtisodiyot universiteti qo'ygan talablarga qanchalik javob beradi Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetidagi o'qituvchilarning sifati, umuman ingliz tilida dars berishi kerakligini aytyapsiz. Ularning diplomlari, umuman u yerdagi o'quv bazalari qanchalik javob beradi talablarga? Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti vatanimiz uchun 10 minglab iqtisodiyotchilarni yetishtirib bergan. Hozirgi kunda Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida qo'shma dasturlar ishlayapti. Webster universiteti, Avstriyaning Krems universiteti bilan qo'shma dasturlar muvaffaqiyatli amalga oshirilyapti. Ya'ni Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida akademik jihatdan domlalarimiz yetarli, bilimga ega, ingliz tilida shu fanlarni dars berishiga ko'zimiz yetadi. Ikkinchidan, universitetda hamma sharoitlar rahbariyat tomonidan yaratib berilgan. Shuni hisobga olgan holda men o'ylaymanki, O'zbekistonda London iqtisodiyot universiteti bilan hamkorlikda Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti juda mukammal sharoitda turibdi. Xorijdan o'qituvchilar taklif qilinadimi yoki xorijda o'qib kelgan o'qituvchilar dars beradimi? Albatta, va birinchidan shuni aytib o'tish kerakki, hozirgi kunda Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti ichida eng saralangan 70 ta 80 ta domla o'qituvchi professorlar tanlanib olib, bu anketalar London iqtisodiyot universiteti tomonidan qarab chiqilishga yuborildi. Qolaversa, bu programmani qo'llab-quvvatlash uchun chet elda o'qib kelgan hamyurtdoshlarimizni ishga olish yo'lga qo'yilyapti va albatta chet eldagi professorlar ham ishga jalb qilinadi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti va London iqtisodiyot universiteti o'rtasidagi qo'shma dasturning foydalanishga boshlanishi umuman O'zbekiston uchun O'zbekiston ta'limi uchun nimani anglatadi va nimani beradi bu? Birinchidan, chet el tajribasida o'zimizdagi o'qish jarayonini mukammallashtirish, ya'ni talabalarga yanada ko'proq sifatli o'qish jarayonini yo'lga qo'yish.
Ikkinchidan, bu talabalarimizga albatta yangi imkoniyatlar yaratadi. Masalan, hozir biz oxirgi islohotlarni qaraydigan bo'lsak, birinchi islohot bu buxgalteriya va moliyaviy hisobot yo'nalishida. Kelajakda O'zbekistonda bilimga ega kuchli buxgalterlar yetishib chiqishi kerak. O'sha uchun ham biz o'sha qo'shma dasturda birinchi o'rinda buxgalteriya va moliya yo'nalishini tanladik. Ikkinchi masala, banklarimizga qaraydigan bo'lsak, moliya sohasida hozirgi 1 yil, 2 yil ichida juda katta transformatsiya ketyapti banklarimizda. Bu banklar jahon reytingiga chiqish kerak, bu banklar o'zini obligatsiyalarini London birjalariga qo'yish kerak va albatta ichkaridan ishlash jarayoni mukammallashishi kerak. Buni qanday amalga oshirishimiz mumkin? Biz oliy ta'lim bo'lib shu banklar uchun mutaxassislar yetishib berishimiz kerak. Shuning uchun ham ikkinchi yo'nalish bank va moliya yo'nalishi tan olindi. Albatta, endi Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti iqtisodiyot sohasida mutaxassis bo'lgani uchun 3-chi yo'nalish iqtisodiyot yo'nalishini oldik va albatta hozirgi oxirgi islohotlardan biri bu raqamli innovatsiya. Shuning uchun 4-chi yo'nalish menejment va raqamli innovatsiya yo'nalishini ham amalga oshirish niyatimiz bor. Ko'rib turibsizki, bu dasturlar faqatgina talabani o'qitish yoki ingliz tilini bilish emas. Yo'q. Qolaversa, eng asosiy maqsad bu talabalar shu bilimni olgandan keyin ish bozoriga tayyor bo'lishi. Ya'ni O'zbekistonda har bir vazirlik, har bir korxona bu talabalarga muhtoj bo'lib, bu talabalar bizga ishlasin degan maqsadda ish qilinyapti. Undan tashqari, bu talabalar kelajakda men magistraturada o'qimoqchiman, o'qishimni davom ettirmoqchiman chet elda desa, bu talabalarda ham til, ham bilim jihatidan xohlagan yaxshi reytingga ega bo'lgan juda yaxshi nufuzli universitetlarga borish imkoniyatini yaratib beradi. Tushunib qarab turganingizdek, shuni tushunish kerakki, bu ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan proyekt. O'sha uchun ham shu proyektda Toshkent Davlat iqtisodiyoti rahbarligi bilan birgalikda faoliyat yuritib kelyapmiz.